سلام بی بی سی اوز به خدمت کورساتو در جهان و منطقه انگلیکلر سیز بلن دستور در فیروز رحیمی اولار بربرلار بلن دشمن می یا دوست ترکیه بلن امریکا ارتسته که علاقه لرنین سابق لشیگه سبب بوله یاد کن آمل لرگه نظر تشلیمیست کپچلیک عادت تا کور مگن چین ناقرارلیک لرگه یوز سودکن غربی چیندن مخصوص لوحه ترکیه و امریکا مناسبتلاری بوتکل ایزدن چیقیش عرفاسیده. قریب 3 هفتادیر که ترکیه سوریه‌داکی امریکا قوراللانتیریوتگان کورد جنگچیلرینی هجومگه توتموقده. بو ناتودکی 2 اتفاقچینی بیر-بیریگه قارشی قوییوتگان یانه بیر قدم بولادی. ترکیه‌دن مخصوص لوحامیز. سپورت سیاستدن کوره دوستانه ایکانی ازالی بیر گپ. Turklar va amerikaliklar Istanbul Amerika futbol jamoasida birgalikda mashq qilishmoqda. Bu yerdagi raqobat do'stona, lekin bu ikki davlat misolida unday emas. NATO'dagi bu ikki ittifoqchi shom, siyosat, inson huquqlari borasida bir-birlarining yoqalaridan olishgan. O'tgan yili hatto o'zaro viza berishni to'xtatib qo'yishgan. In the political climate currently. Mavjud siyosiy fazoda ertaga nima bo'lishini aniq hech kim bilmaydi. Menimcha har ikki davlat rahbarlari juda qiziqqon. Buni viza taqiqi misolida ham ko'rish mumkin. Bunga o'xshash rahbarlar yirik davlatlarga boshchilik qilishganida esa ertaga nima bo'lishini bashorat qilish shunchaki imkonsiz bir narsa. Turkiya hozir Shomda Amerika qurollantirayotgan kurd jangarilarini hujumga tutmoqda. Rasmiy Anqara nazdida ular terrorchilardir. Washington esa bu jangchilarni Doishga qarshi kurashda hamkor deb biladi. We don't have a problem with the United States. Bizning Amerika bilan muammomiz yo'q, chunki birdek jabr chekkanmiz, birdek kurashganmiz. Biroq biz terrorchi tashkilot sabab 30 ming kishimizdan mahrum bo'ldik. Amerika esa ularga qurol-yaroq maslahat bermoqda, mashqdan o'tkazmoqda. Menimcha asosiy e'tibor ana shu nuqtaga qaratilmog'i kerak. Amerikada muhojiratda bo'lgan turk ulamosi Fathulla Gulan Turkiyada amalga oshmagan so'nggi kuditoda ayblanar ekan, o'zaro nizolar yanada chuqurlashdi. Uning ortga qaytarilish ehtimoli yo'qqa chiqib borar ekan, Turkiya Washingtonning g'azabini qo'zitib, ayrim Amerika diplomatlarini qo'lga olgan. Hukumat parast matbuot ham bekor o'tirgani yo'q. So'nggi so'rov natijalariga binoan, hozir aholining 3dan 2 qismiga yaqini Amerikani o'zlariga tahdid deb biladi. Har ikki davlat futbolchilari o'z harakatlarini mashq qilishmoqda. Ammo ularning rahbarlari buhroniy aloqalarni yaxshilash kabi dolzarb bir muammo qarshisida turibdilar. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Afg'oniston shimolida chet ellik kuchlar tomonidan amalga oshirilgan havo hujumda 4 nafar xorijiy isyonchi daxil 25 kishi halok bo'lgan. Hujumda Jarjon viloyatining Darzob tumanidagi Doish guruhi nishonga olingan. Jarjon hokimi so'zchisiga ko'ra, Sardara qishlog'idagi bu hujumda guruhga tegishli ta'lim berish va ular qamoqxona uchun foydalanayotgan bir markaz ham vayron etilgan. Doish qamoqxonasida saqlanayotgan kishilarning ham qurbonlar orasida bo'lgani xabar qilingan. Seshanba kuni Tayvanning sharqiy sohilida ro'y bergan 6.4 darajali zilzila oqibatida kamida 6 kishi qurbon bo'lgan. Rasmiylarning aytishicha 200 dan ortiq odam jarohat olgan va 80 dan ortiq kishi yo'qolgan. Mas'ullar Holien shahri yashovchilariga zarar ko'rgan uylaridan uzoq turishlarini tavsiya qilgan. Amerika jamhur raisi Donald Trump Pentagondan mamlakat poytaxtida katta harbiy reja tashkil qilishini so'ragan. Jamhur rais o'tgan yanvar oyida Fransiyaning Bastil kuni rejasidan hayratga tushganidan so'ng yuqori martabali harbiylardan bu haqda iltimos qilgan. Demokratlar bu rejani yakka hokim hukumatlarning o'z harbiy qudratlarini ko'z-ko'z qilish amallariga tenglashtirishgan. Britaniya hukumati Çinning Xinjiang mintaqasidagi musulmonlariga munosabatdan xavotirda. Bu haqda rasmiylar Britaniya bosh vazirining Çinga safari chog'ida BBC'ga ma'lum qilganlar. So'nggi paytlarda Çindagi Uyg'urlarning biror bir mahkamasiz zindonlarda tutib turishlariga oid xabarlarning soni ortgan. BBC kuchli nazorat ostida bo'lgan mintaqaga safar qilishga qodir bo'lgan. Chetdan qaraganda bu shahar Pekindan ko'ra Bag'dodga yaqinroq. Lekin bu Çinning olis g'arbiy viloyati bo'lmoq Xinjiang. Dunyodagi eng ko'p xavfsizlik amaliyotlari nishonga olinayotgan hududlardan bittasi.
musulmon uyg'urlar bu yerda azal-azaldan yashab kelishgan. Bugun bu yerda qo'rquv hissi hukmron. Hukumat ko'z quloqlarning nazari ostida bu yerda faqat bitta javobni eshitasiz. Men hech narsani bilmayman yoki hayotimiz yaxshi. Hech qancha o'tmay qurolli polis paydo bo'ladi. Bu chinga kelayotgan bosh vazirlar hech qachon ko'ra olmaydigan voqelik. Bu yerda polisning hozirligi kuchayib bormoqda. Millionlab mardumdan DNA namunalari olingan. Noqonuniy diniy mazmundagi hech narsasi yo'qmi-kan deya qo'l telefonlari maxsus jihoz yordamida tekshirilgan. Pekinga quloq qoqmaslikda gumon qilingan insonlar uchun esa hozir maxfiy hibsxonalar tarmog'i mavjud. U yerda minglab uyg'urlar biror bir mahkamasiz saqlanmoqda. Ulardan biri ekaniga ishonib yaqinlashganimizda esa tasvirga olishimizga izin berishmadi. Xinjiangda biron bir yerni tasvirga olay deganimizda kuzatishdi, hibsga olishdi va izimizdan yurishdi. Boshqa minglab uyg'urlarga o'xshab Abdulrahmon Hasan ham Turkiyaga chiqib ketgan. Uyda qolgan ayolim va onamga hech kim tegmasa kerak degan xayoli chippakka chiqqan uning. Eshitishicha ularni o'sha jamloqlarga olib ketishgan. Qanday kun kirayotganligi, hayotmi o'laylik noma'lum. Ana bu xil avvalda o'lik tiriklaridan xabarim yo'q. Ortiq sabr toqatim qolmadi. Men uchun ularning o'lgunlaricha azob chekishganidan ko'ra qatl etilishgani yaxshi edi. Uning aytishicha farzandlarining taqdiridan ham butkul bexabar. Can I ask you some questions? Bir ikki narsa so'ramoqchi edim. Javob bera olasizmi? Ammo polis davlatda qo'rquv hissi hukmron. Ular menga bandmiz deb aytishdi. Bu esa Chin oradan eltishga urinayotganini aytuvchi norozilik hissini yanada kuchaytirishi mumkin. Endi esa sport xabarlariga o'tamiz. West Ham klubi sobiq Manchester United o'yinchisi Patricia Evra bilan bu mavsum yakunigacha shartnoma imzalamoqchi. 36 yoshli futbolchi o'tgan yil novembr oyida Marseille jamoasidan ketgan va o'shandan buyon biron bir klubsiz qolayotgandi. Marseille'dan ketishiga Yevropa Ligi bellashuvlari arafasida muxlislardan birini tepishi sabab bo'lgandi. Tottenham Ingliston futbol uyushmasi jamining 4-chi bosqichida Newport futbol jamoasiga mezbonlik qiladi. O'tgan kecha Swansea City Notts County futbol klubiga qarshi 6 gol urgandi. Mazor Sharifdagi Ravza-i Muborak jami masjidi buzilmoqda. Bu masjid yarim asrlik tarixga ega va u Zohirshoh davrida qurilgan. Lekin bu qadam ijtimoiy tarmoqlarda mutaxassis va odamlarning ancha keskin tanqidlariga sabab bo'lmoqda. Hayot Shayboni xabari. Kamida 2000 namozxon uchun mo'ljallangan bu masjid Afg'oniston sobiq podshohi Zohirshoh davrida qurilgan. Balx axborot va madaniyat idorasi raisi Solih Muhammad Xaliqning aytishicha, bundan 5 yil oldin Balx viloyati hokimiyati Afg'oniston axborot va madaniyat vazirligi muvofiqlashuvi bilan bu eski masjid o'rtadan ko'tarilishi va uning yonida yangi zamonaviy jami masjid qurilishi haqida qaror qabul qilgan. Xaliq janoblariga ko'ra, yangi qurilgan masjid foydalanishga topshirilgani bois eski masjidga ehtiyoj ko'rilmaydi. Ammo vayron qilingan masjidning devorlariga tosh o'yma qator tarixiy tablolar, kalimalar va oyatlar bor edi. Lekin Balx axborot idorasi mas'ullari yozuvlar avaylab ko'chirilib, aloyda saqlanishi mumkin dedi. Ammo Balx bilim yurti ustozi Yaqub Qarash masjid Ravza-i Muborak ziyoratgohiga tegishli bo'lganligi va temurlar uslubida qurilgani bois saqlanishi kerak edi dedi. Unga ko'ra masjid qayta ta'mirlab, yodgorlik namuna sifatida asralishi lozim edi. Shunga qaramasdan bu masjidning buzilishi ijtimoiy tarmoqlarda ham tanqidlarga ro'para bo'lgan. BBC yangiliklari bilan ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebookda BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga a'zo bo'ling va bu yerda biz bilan aloqa quring. BBC yangiliklari bugun shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashib qolaman. Sog' amon bo'ling.